Endi hammamiz ham issiq jonimiz bo'lam. Sog'imiz bor, kasalimiz bor. Har narsani ehtiyotini qilib qo'yganimiz yaxshi. Men ham ketdim. Sen qayoqqa? Ha, bugun darsim yo'q degandin, bolam. O'qituvchim qo'ng'iroq qildi. Bugun bormasam bo'lmas ekan. Dars bo'lar ekan. Kelini bilan nevarasini ham o'g'irlaydimi? Ustozni dushmanlari ham juda ko'p. Biznesda shunaqa voqealar ham uchrab turadi. O'sha Sarvar deganni ishimi bu? Dadangni eslaysanmi? Nima? Dadang bizni tashlab ketganida 13 yoshda eding. Agar uni uchratib qolsang, tanisanmi? Aka. Men sizdan uzr so'ragani keldim. Nima? Eshitaman. Devoring bilan gaplash, Shokirboy. Xo'p. Xo'p. Rahmat. Tinchlik, Moyjon. Tinchlik, tinchlik bolam. Nima qidiryapsiz? Yurmasizlar. Mana. Qo'lingda nima? Sendan so'rayapman. Ish nima? Tashla. Nimani yashiratsan deb so'radim. Chiqar! Oyi! Behod, hali eshik ochib qochmoqchimiding? Gapir! Akmaljon? Maftuna. Oy. Sen asrayapman, qochmoqchimiding? Oy. Gapir. U yerda nimalar bo'lyapti? Nimadan ketayman? Ochar ovozing. Kech nima, hech nima qilmayapsan. Qaynaldan olaman deb o'ylaganman. Nima desa gap. Maftuna, Akmaljon, u yerda nimalar bo'lyapti o'zi? Nima? Aga, yana bir marta. Shunaqa qiladigan bo'lsa, mendan yaxshilik kutma. Tushundingmi? Agar yana bir marta shunaqa qilsang, mana bu bolangni qaytib ko'rmaysan. Ma, hey. Gaplash. Allo. Assalomu alaykum, bobojon. Bolam? Bolam, senmisan? Yaxshimisan? Oying yaxshilami? Qachon olib ketasiz? Olib ketaman, bolam. Olib ketaman. Yana biroz sabr qilinglar, bolam, olib ketaman. Tezroq olib keting, bobo.
Oyun yanında mı? Kan yanımda le. Bolde, ver bir yata. Alo. Bacar ağzını. Alkol ayını. Bir yerden kaçışını. Hayalin gem keltirme. Ay ablak. Düşündün mü? Bakırsan hem bari bari hiç kim eşitmeydi. Allah'a şükür. Aycan, yine ne makulamız? Korkup git yapma. Korkma bana. Bu yerden albette çıkıp gidemez. Alo. Ne var en bilen gəbləşdiyin mi? Oğazın eşitin fakat. Yaxşı gəbləşamadım axan. Şunusu gəmiş korkul. Kelinin bilenem gəbləşdir. Kelinin bilen şartlı bacargenden kin gəbləşesin. Yana kanaka şart. Ha şartlarını bacardım ki axır. Savda o merkezden vazgeçtim. Hey. Bu zihni boz. O zihni basama sen, kelinin bilen ne verengi yaman boladı. Meneğim şunların akıl. Asabım. O zihni bas. Asablarını bir çetke koy. Endi gapni indallası götsem. Yakınların hayatı için 100 bin dolar verirsin. Senge bir gün muhlat veremem. Bir de geçip bayit kongrağı kılıp, pullu kayarga barışını aydaman. Vakt gitti Şakir ha. Bay. Assalomu alaykum, Fotih boy, yaxshimisiz? Beman o'xshamadingni bas qil. Bu qilig'ingni o'zingga o'xshagan pastkashlarga qilasan. Boy deganimga ja o'zingizdan ketib qolmang, aka. Meni pastkashlikda ayblash sizga emas. Paskashni paskash deyishadi. Marazni maraz. Seni ham tovog'ing Sodiq qayerda? Sodiq? Siz nima qilasiz uni? Yo unga ham tuhmat qilmoqchimisiz? Ha? Men sendan Sodiq qayerda deb so'rayapman. Agar mendan nimanidir so'ramoqchi bo'lsangiz, birinchi ofisimga borasiz. Navbatga yozdirasiz, sizga keyin telefon qilishadi. Sarvar. Sodiqni ustozimga qilgan iflosliklaridan xabaring bor-a? Kelini bilan nabirasini qayerda saqlayotganini bilasan-a? Meni senga maslahatim, aka. Menga sizni maslahatingiz kerak emas. Siz yo'lingizdan qolmang. Hop.
Men seni ogohlantirdim. Sen esa quloq solmading. Ana endi o'zingdan ko'r. Bilganingizni qiling. Nega bilmaysan? Opang qayoqqadir ketadi-yu sen bilmaysanmi? Bilmayman deyapman-ku Abror aka. Bilsam sizga aytmasmidim? Bilasan. Lekin menga aytging kelmayapti. Demak menga ishonmaysan. Sizga ishonaman. Ko'zimga qara. Zumrad ko'zimga qara deyapman. Opangni o'g'irlab ketishdimi? Qayerdan oldingiz bu gapni? Maftuna Akmaljonni o'g'irlab, uydan qochib ketdi deb eshitdim. Bu gapga ishonmayman. Nima uchun mendan haqiqatni yashiryapsan? Menga ishonmayapsan, ha? Bilasizmi, Abror aka? Xo'sh. Bu gaplarni hech kimga aytmasligim kerak. Hatto oyim ham bexabar. Opam bilan Akmaljonni o'g'irlab ketishdi. O'zim ham shunday bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Savdo markazidan voz kechganim to'g'risida ariza berib keldim. Endi juda katta jarima to'laydigan bo'ldim. Taslim bo'libsiz-da, Shokir aka. Sen ham yaramga tushibman. Sen meni o'rnimda bo'lganingda nima qilarding, ha? Yaqinlaringni hayotini xatarga solib, qaysarlik qilarmiding? Yaqinlaringizni qo'yib yuboradigan bo'lishdimi? Yo'q. Ularning yana bir sharti borga o'xshaydi. Pulmi? Ha. 100 ming dollar talab qilishyapti. 100 ming? Endi nima qilasiz? Berasizmi? Ha. Pul berishdan oldin men ham ularga shartimni qo'yaman. Qanaqa shart? Menga qara. Nega menga shu narsalarni oldinroq aytmading, Zumrad? Aytganim bilan nima o'zgaradi, Abror aka? Maftuna opamni kim o'g'irlaganini bilmasak, qayerda saqlashayotganini bilmasak, bu yoqda Shokir amaki bor. Nima? Shokir tog'a? Opam bilan Akmaljonni kim o'g'irlab ketganini bilarkanmi? Yo'q. Lekin bu ishga aralashmanglar. Ularni o'zim topib,
Uyga o'zim qaytaraman dedi. Qanday qilib qaytarar ekan? Bilmayman, Abrorga, bilmayman. Shusiz ham o'ylaverib bo'larim bo'ldi. Savol beraverib siz ham qiynamang. Bir narsaga tushunmayapman. Nima uchun Shokirt og'a militsiyaga xabar bermayapti? Nima deb o'ylaysan? Shunga hayron bo'lyapman-da. Nevaram bilan telefonda gaplashtirishini so'ragandim. Faqat ularning ovozini eshitdim. Demak, ular tirik. Ha, Xudoga shukr, tirik. Endi ularga men o'zimni shartimni qo'yib, boshqacha gaplashaman. Agar pul kerak bo'lsa, avval kelinim bilan nevaramni ko'rsatishini talab qilaman. Lekin bu shartingizga ko'nishmasa-chi? Ko'nishadi. Ularga pul kerak faqat. Yaqinlarimni o'z ko'zim bilan ko'rmagunimcha, la'natlarga bir ting ham bermayman. Sizga qancha muhlat berishdi? Bir kun. Ertaga kechqurun qo'ng'iroq qilishar ekan. Bir kun. Esi joyidan ularni? Bir kunda shuncha pulni qayerdan topasiz? Topaman, Fatih. Topaman. Uzr, ustoz. Hozir. Eshitaman. Qayerga? Hozir. Hozir yetib boramiz. Bizni kutinglar. Xo'p. Ustoz. Sizdan beruxsat bir ish qilib qo'ygandim. Qanaqa ish? Nega kelding, Rustam? Ana u kuni aytgan gapingiz qulog'imdan sira ham ketmayapti. Maftun opamga nima bo'ldi? O'zini go'ylikka solmay, Rustam. Opamga nima bo'lganini juda ham yaxshi bilasan. Meni hech narsadan xabarim yo'q. Aldayotgan bo'lsam, xudo ursin. Maftun opam topildimi? Yo'q. Maftun opani g'oyib bo'lishida Sarvar ekan qo'li bor deb o'ylaysizmi? O'ylamayman. Bunga ishonaman. Nahotki o'sha. Kim o'sha? Tushuntiribroq gapir. Zumrad Maftun opani g'oyib bo'lganini aytgan kuni Sarvar akaning dala hovlisida qandaydir bir juvon paydo bo'lganini eshitdim. O'sha juvonning 9-10 yasharli bolasi ham bor deyishgandi. Uni dala hovlisi qayerda joylashganini bilasanmi? Bilaman. Militsiyaga qo'ng'iroq qilaylik, Abror aka. Yo'q. To'g'am o'zi militsiyadan yordam so'ramayaptimi? Demak, bu yerda bir gap bor. Keyin Rustam adashgan bo'lsa, yolg'on chaqiruvchidan ham javob berishimiz bor. Dala hovlini qo'rqilishayotgan bo'lsa-chi? Xo'jayinning qorovuli bor. Baqvat yigit. Agar vaziyat jiddiylashadigan bo'lsa, bizni ayab o'tirmaydi. Bitta bo'lsa eplaymiz. Avval borib ko'raylik. Vaziyatni bilaylik. Keyin bir gap bo'lar. Sen shu yerda qolasan, Zumrad. Yo'q. Men siz hech qayerga ketmaysiz. Men ham boraman.
Zumrad qasarlik qilmagin? Yo'q dedimmi? Yo'q. Men ham boraman. Ketdik. Mayli ketdik Rustam. Men senga Sarvarni tinch qo'ygin degandim-ku, Fotih. Kechiring, ustoz. Qiynalayotganingizni ko'rib, qo'l qovushtirib o'tira olmadim. Agar Sarvar orqasidan odam qo'yganini sezib qolsa, unda nima qilasan? Ha? Shuni o'yladingmi? Sarvardan gumon qilib adashgan ko'rinamiz. Taxminim bo'yicha baloni boshida Sodiq turganga o'xshaydi. Sodiq? To'g'ri. U bilan do'st emasmiz. Lekin u bunchalikka boradi deb o'ylamayman. Mayli ustoz. Mashinaga o'tiring. Qolganini yo'lda gaplashamiz. Qani, yuring. Zebo, sen menden nimandir yashirayapsan? Hech nimani yashirayotganim yo'q. Shunchaki kayfiyatim yo'q. Xo'p, nima uchun kayfiyating yo'q? Bilsam bo'ladimi? Hamma narsa bilish shart emas, Ikrom aka. Shunchaki kayfiyatim yo'q, bo'ldi. Xo'p. Ikrom aka? Ha. Odam o'g'rilari haqida o'qiganmisiz? O'qimaganman-u, lekin kinolarda ko'rganman. Ular qanaqa bo'ladi o'zi? Qaysi yurak bilan odamlarni o'g'irlaydi? Zebo. Ha, unaqalarda yurak nima qilsin? Ha, yurak bo'lsa, shu ishni qilisharmidi? Xo'p, pul undirish uchun o'g'irlashadi. Pul olishgandan keyin odamlarni qo'yib olishadimi? Ha, yo'q. Unaqalar guvohlarni tirik qoldirishmaydi. Ha? Nega menga unaqa qarayapsan? Yomon gap aytdimmi? Yaxshi gapmi shu, Ikrom aka? Ko'nglimni ko'tarasizmi desam, topgan gapingizni qaring. Boringi. Zebo? Zebo endi unday qilmagin. Sodiqdan shubhalanganim uchun orqasidan odam qo'ydim. Boya turganimizda o'sha inson qo'ng'iroq qildi. Xo'sh. Shaharni tashqarisida Sodiqning otasidan qolgan uy bor. Do'stimiz ana o'sha uyga serqatnov bo'lib qopti. Hop. Otasini uyiga bormasinmi? Buni nimasi yomon? Nimasi senga shubhali tuyulyapti? Ustoz, uyda hech kim yashamaydi. Nima uchun Sodiq serqatnov bo'lib qoldi o'sha uyga, a? Voy. Nima bo'ldi? Bilmadim. Nima bo'ldi? Hozir, men hozir, ustoz. Bir daqiqa.
Nima gap ekan, Fotih? Bir daqiqa, hozir, ustoz. Mana bo'ldi, ustoz. Menga qara. Uyga qaytamiz. Iya. Tinchlikmi? Bizni kuzatishyapti. Kuzatishyapti? Kim? Mana SMS yozishdi. Zebo, bo'ldi qil. Sal narsaga arizlayverma. Ha, senga bir gap aytaymi? Nima? Xullas, Maftun opani yoniga bormoqchiman. Opamda biror ishingiz bormi? Ha, ishim bor. Ta'tilda qishloqqa qaytmoqchiman. Maftun opamdan iltimos qilsam, do'kondan ish topib berar. Haligi sizcha opamni yoniga bormaysiz. Chunki opamni do'konda sotuvchilar yetarli, sizga ish yo'q. Ha, juda bo'lmasa yuk tashuvchi qilib ishga olar. Endi shunday do'konda bitta menga ish topilmasa, keyin seni shaharda yolg'iz qoldirgim kelmayapti. Do'konga kelib turarding, uchrashardik, gaplashardik, ha? Birinchidan, ta'tilni qishlog'ingizda o'tkazasiz. Ikkinchidan, men yolg'iz emasman, oyim bor, opalarim bor. Uchinchidan, opamning do'koniga borsangiz, sizdan qattiq xafa bo'laman. Bo'ldi, men ketdim, qishloqqa qayting, xayr. Mana, yana arazlab ketib qoldi. Baribir shaharda qolaman. Zebo, sendan ko'ngil uzib qishloqqa keta olarmidim? Ishonmayman bunga, ustoz. Nimaga ishonmaysan? Ha? Kimdir bizni kuzatayotganiga ishonmayman. Mashinaga o'tirganimizdan beri orqani kuzatib kelyapman. Orqamizda hech qanaqa dum yo'q. Menga qara, yo'l chetida shuncha mashina turibdi. Balkim o'sha mashinalarning birortasi bizni kuzatayotgandir. Agar ofisingizni kuzatayotgan bo'lsa, birga chiqqanimizni ko'rgan bo'lishi mumkin. Lekin orqamizda hech kimi yo'q. Ular sizni shunchaki qo'rqitishyapti. Yo'q, orqaga qaytamiz dedim senga. Nimaga? Nimaga, ustoz? Manzilga yetib keldik, hisob. Ha, unda bunday qilamiz.
Maşinada biroz aylanamiz. Agar orqamizda dum bo'lmasa, Sodiqni eski uyiga boramiz. Yo'q. Uyga qaytamiz. Men seni hayotingni xafosiga qoldirishni xohlamayman. Tushunasanmi? Ha, agar ular bizni kuzatishmayotgan bo'lsa, ikkalamiz yo'lda ketayotganimizni qayerdan bilishadi? A? SMS'ni ham bekorga yozishmayapti-ku. Shuni ham o'ylab ko'rgin axir. Fotih. Ular senga tahdid qilishyapti, bilasanmi? Mening boshimga tushgan kulfatni seni boshingga tushishni xohlamayman. Uyga qaytamiz. Ha. Yigitlarga qo'ng'iroq qil. Sodiqni xoli qo'yishsin. Telefon qil. Muxtor. Sodiqni o'z holiga qo'y. Bolalarga ayt, orqaga qaytsin. Rahmat senga. Endi uyga qaytamiz. Yolg'on gapirib, ko'nglingni ko'tarishga urinmayman. Chunki o'zing doktorsan. Dadaning ahvoli og'irligini o'zing tushunib turibsan. Hamkasblarimiz adashgan bo'lishlari ham mumkin-ku. Bo'lishi mumkin. Dadang qayerda? Hozir keladilar. Mayli, qayta tekshiruvdan o'tkazamiz. Qolganini keyin ba maslahat qilamiz. Rahmat ustoz. Kiring. Assalomu alaykum. Ye. Assalomu alaykum. Keling dada. O'tiring. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Bu kishi meni ustozim, Mashhur opa. Tibbiyot fanlari doktori. Juda yaxshi. Bular meni dadam. Ismlari Iskandar. Ha, tanishganimdan xursandman. Rahmat. Men aytgan joy shu. Shumi? Ha. Qo'riqchi seni taniydimi? Taniydi. Birga borsak, ichkariga kelamizni qo'yardimkin? Bilmadim. Menimcha qo'ysa kerak. Bo'pti yur. Sen shu yerda o'tir. Analizlaringiz natijalari bilan tanishib chiqdim. Kasalingiz jiddiy. Ha. Menga tushuntirishdi. Sizga qanday tushuntirishdi bilmadim-u, lekin tushkunlikka tushadigan ahvolda emassiz. Bilasizmi, doktor?
Gerçi men doktor bo'lmasam ham jiga sirrozi qanday kasalligini juda yaxshi bilaman. Avval men o'zim tekshirib ko'rmagunimcha aniq tashxis qo'ya olmayman. Qolaversa, hatto sirrozni ham davosi bor. Endi faqat buni qanaqa turga mansub ekanligiga bog'liq. Ha. Professor ekansiz. Menga o'xshagan qancha-qancha kasallar qo'lingizdan o'tgan. Shu kasalga yo'liqib, uzoq umr ko'rgan bemorlarni bilasizmi? Bilaman. Shunaqa odamlardan biri mana ruparezda o'tiribdi. Agar tuzalib ketishiga ishonmasa, oddiy tumov ham insonni umriga nuqta qo'yishi mumkin. Shuni sizdan chiqarmang. Qudrajon, o'zingiz dadangizdan tekshiruv namunalarini olasiz, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Sog' bo'ling. Rahmat ustoz. Rahmat. Rahmat. Qani, ketdik dada. O'g'lim, ustozing bu gaplarni meni ko'nglimni ko'tarish uchun gapirdimi? Yoki bu kasallikni rostdan ham yengib o'tganmi? Ular bu kasallikni yengib chiqqan. Mashhur opa hech qachon shunchaki gapirmaydi. Analiz topshiramizmi? Ayol kishi kasallikni shunchalik yengib o'tgan ekan. Men erkak kishi bo'la turib, nima men shalvarab turibman? Yur ketdik, analizlarni topshiraylik. Ehtiyot bo'ling dada. Hozir qon topshiramiz. Nima gap Abror aka? Rustam adashibdi. Aniq adashdingmi? Hovlini ko'zdan kechirdinglarmi? Zumrad. Yer to'lasigacha qarab chiqdim. Maftuna bu yerda emas. Sen aytgan bolali juvonchi. U kim ekan? Xo'jayinning xolavachchasi. Dam olgan kepti. Sen nima qilasan Rustam? Qorovul kelib ketganingni xo'jayining yetkizadi. Xo'jayiningdan baloga qolmaysanmi? Qo'liga tushsam ayib o'tirmaydi. O'zi shaharga ham bekor kelmadim. Mahliyo ham boshqa yigitni topibdi. Endi Mahliyoni unut. Boshqa ilojim ham yo'q. Qishloqqa qaytaman. Mayli o'tir. Bekatgacha tashlab qo'yaman. Fotihni aytyapsizmi? Aha. Nima qildilaringa? Fotih seni ahmoqligi uchun azob chekdi. Bu shunchaki ogohlantirish. Agar yana oyog'im ostida urilasadigan bo'lsa, shogirdingdan umidingni uzaver. Menga qara ey. Ular uyimni har bir qadamimni nazoratga olishdi. Aralashma Bekzod. Shokir amaki, men aralashib bo'ldim. Ertaga ofisingizga o'taman. Xo'p, mayli. Oyi. Tog'am jigar sirrozi bo'pti. Nima? Shunaqa. Tog'ayni sirroz bo'pti deb kim aytdi senga?
Yaxşı mısın? Yaxşı, rahmat ustaz. Sizden port 5 maşini arkada getirip ben. Maşinamı görüyorsunuz mu? Görüyorum ben. Ne mi yap, dinçliyim mi? Dinçlik yokşama yaptı. Orkızdan geliyorken karı centrege itibar vereyim. Mümkün mü ustaz? Assalamu aleyküm. Juda qaysar yigit ekansan-da. Men senga kemlagin degandim-ku ofisga.